avvalambor <laughs> barcha bizni ko'rib <laughs> tinglab turganlarga assalomu alaykum bugungi kunda yurtimizda jahonni manman degan ko'plab ikki yuzdan ortiq mamlakatlarda koronavirus <laughs> pandemiyasi inson hayotiga <laughs> xavf solib turgan paytda qolaversa hukumatimiz tomonidan bizni fuqarolarimizni mana shu koronavirus pandemiyasidan eson omon kam talofat bilan olib chiqish to'g'risida davlatimiz rahbari tomonidan juda ulkan ishlar qilinayotgan bir paytda e, biz san'atkorlar ham o'z hissamizni qo'shishga harakat qilyapmiz mana shu say harakatlarida sardobada bo'lgan voqealarda buxoroda bo'lgan voqealarda afsuski mana shu davr ichida san'atimizni judayam ulug' darg'alari o'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Xoshim arslonovdan ayrildik betakror bizni maqomshunos olimimiz shashma maqomimizni shashma maqomimizni asl fidoyisi va bilimdoni o'zbekiston xalq hofizi mahmudjon tojiboyevdan judo bo'ldik o'zbek qo'shiqchilik milliy qo'shiqchilik mumtoz qo'shiqchilik san'ati uchun juda katta yo'qotish bo'ldi mana bugun bizni betakror san'atkorimiz zarralik vaqtidayoq maqsadiga yetib butun dunyoga mashhur bo'lgan o'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist o'zbek uh, davlat milliy akademik drama teatrini ustoz betakror san'atkori qadrdonimiz abduraim abduvahofovdan judo bo'ldik mana shunday bir paytda afsuski demokratiya degani bu shallaqlikdan iborat demokratiya degani bu baqir chaqirlardan iborat xohlagan gapingni gapirishdan iborat degan qabilda e, yo'l tutib e, davlatimizga o'zbekiston e, e, sudiga prokuraturasiga mana shu xodimlariga madaniyat vazirligiga muqimiy teatriga e, vatanga jonini fido qilib ishlayotgan e, vazirlarimizga shunday bir bo'xtonlar bo'lyaptiki bu hech qanday bir insoniylik nuqtai nazaridan hech qanday bir odamiylikka to'g'ri kelmaydigan ishlar bo'lyapti xususan bir paytlar bu teatrda ijod qilgan ma'ruf otajonov va bugungi kunda mana shu teatrda ijod qilib kelayotgan aktrisamiz mehnat shuhrati ordeni sohibi E, maqsuda otajonovalarni bunday e bir e, tuhmatlar bilan shunday e bir odamgarchilikka e, to'g'ri kelmaydigan e, bir shallaqlik bilan qilayotgan ishlari e, aqllik eslik xushlik odamlarni g'azablantiryapti desak ham bo'ladi to'g'ri bir soddadil odamlar shunday e, ikkita oltmishga kirayotgan aktyor aktrisalarni ko'chada qoldirishibdi yoki bo'lmasam bu bularni hayotini qiyin ahvolga solib qo'yibdi madaniyat vazirligi qayerga qarayapti yoki bo'lmasam muqimiy teatri qayerga qarayapti degan soddadil insonlarimiz ham bo'lyapti bizni haqorat qilayotganlar ham bo'lyapti tosh otayotganlar ham bo'lyapti lekin aqlli esli hushli odamlar mana shunday butun dunyoga qolaversa bizni jannat jannatmakon o'zbekistonimizda ham Ə, qiyin qayg'uli paytlar bo'layotganda mana shunday inson hayotiga xavf xatar solayotgan pandemiya balosi hukmronlik qilaman deb turgan paytda qolaversa bu yil muqimiy nomidagi o'zbekiston davlat musiqali teatrini sakson yilligi nishonlanadi va shu ma'noda judayam teatr rahbariyati katta ishlarni amalga oshirishga madaniyat vazirligini o'sha boshchiligida katta ishlarni amalga oshirishimiz kerak deb turgan bir paytda bitta bizdan ishdan ketgan ijodkor bilan agar ularni ijodkor deb bo'lsa o'zimizni ichimizda hamma yog'i bilib sezib turib shunday ko'zizga tik qarab tuhmat qilib turayotgan ijodkorlarni ketma ket intervyu uz sahifasi orqali I, tuhmatlar bilan chiqishi bizni juda yam ko'nglimizni og'ritdi va man o'sha intervyuni qilgan yigit bilan gaplashganimda feruz muhammad bilan unga bir savol berdim uka intervyuni qilibsiz man oldingi intervyularingizni ham ko'rgundim ayrimlarda bir tomonlik bor bir davlat teatrlarini haqorat qilishgacha olib kelib qo'ygansiz kimlarnidir bir inqirozini davlat teatri bilan bog'lab qo'ygansiz buni bir tomonlama qilish kerak emas buni ikki tomonlama qilish kerak ikkitala tomondan ham bilib haqiqatni topib to'g'ri muttahamni ham haqiqati bor haq odamni ham haqiqati bor lekin yagona ollohni haqiqati bor shar'iy yo'l bu ollohni yo'li bu va o'zbekiston konstitutsiyasi bo'yicha haqiqat bor qonun bor ana shu asnoda qilish kerak jurnalistikani hamma turi blogerlar bo'ladimi jurnalistika bo'ladimi yo san'atni hamma turi haykaltaroshni asari bo'ladimi bu moy moybo'yoqda chizilgan asar bo'ladimi aktyorni ijodi bo'ladimi bu san'at hammasi ezgulikka xizmat qilish kerak emasmi deb savol berdim ha ezgulikka xizmat qilish kerak nega bo'lmasam ikkita tuhmatchilarni gapini gap deb xalqqa ko'rsatib uh, o'sha madaniyat vazirligiyu yoki bo'lmasam o'zbekiston davlatigayu hukumatgayu qarshi gaplarni qo'yib qo'yibsiz bu bo'xtondan iboratku dedim endi mana qarang bir ikki ming o'n oltinchi yil birinchi martda man direktor bo'lgan bo'lsam uh, ma'ruf otajonov beshinchi martgacha namanganda spektakl qo'yaman deb ketgan yigirmanchi yanvarda va o'zbek teatridan xat kelganki beshinchi martda o'sha spektaklni qo'yib beshinchi martda kelish kerak degan xat kelgan man direktor bo'lganimdan keyin o'sha muddatlari tugab yigirma to'qqiz kun kelmadilar ishga keyin manga topshiriq bo'ldiki ilgari e, shunaqa bo'lardiki asosan o'nta o'n ikkita o'sha aktyorlar mashhur aktyorlar fidoyi aktyorlar hamma spektaklda band bo'lib spektaklna o'ynab yuraverardiyu qolganlar mazza qilib ishlamasdan oyligini olib yurgan paytlar bo'lgan bu o'sha asosan aktyorlarni ichida orkestr hamma vaqt ishlagan balet ham qisman ishlagan xor artistlari hamma vaqt ishlagan misol uchun faqat solist vokalistlar shunaqangi maqomda bo'lgan endi bu yozilmagan maqom bu xiyonat maqomida chunki har bir inson yetti soat ishlashi kerakku mani direktor qilib teatrga tayinlashganda hukumat tomonidan madaniyat vazirli vazirligi tomonidan shunday topshiriq bo'ldiki mirza aka birinchi navbatda ellik oltmish foiz odamlar ishga kelmas ekan mana shuni to'g'irlaysiz degan topshiriq bo'ldi va man o'z navbatida teatrni ta'mirlash ishlarini iltimos qildim o'sha paytdagi vazirimiz bahodir majidovichga va ikkita bolasi bilan o'ttizga kirgan o'g'li bilan yigirma oltiga kirgan qizi bilan e, milliy akademik drama teatrini orqasidagi yosh ijodkorlar uyi ya'ni общежития deymiz ruschasiga yotoqxonada de turgan to'rtga uch xonada yotoqxonada turgan bir ming to'qqiz yuz sakson uchinchi yildan beri teatrga e, muntazam ishlab o'zini jonini fido qilayotgan norposha hasanovani uyi masalasida murojaat qildi va mebellarimiz eskiligi ellik yil oltmish yillik mebellar teatr chirib yomg'ir yog'ib devori buyog'iga o'tib po'panay boylab yotgan teatrni tuzatishni iltimos qildim shundagina direktor bo'lib ishlayman dedim va bahodir majidovich e, o'sha paytda va'da berdilar va o'sha ikki ming o'n oltinchi yili sakkizinchi iyulda e e, muhtaram prezidentimiz shavkat miromonovich mirziyoyev bosh vazir edilar birinchi marotaba yigirma besh yilni mobaynida birinchi marotaba teatr san'atiga ge atalgan rayosat o'tkazdilar video selektor butun respublika bo'yicha shunda mani o'rinlardan turg'izib manga kamchilikga aytinglar manga ura ura haligi yaxshi gaplarni biz mana manau ishlarni qildik teatrimiz undaq manga kamchilikga aytinglar deganlarda man teatrimizni hamma kamchiligini aytib o'tganimdan keyin o'sha paytdagi madaniyat vaziri bahodir ahmedovga muqimiyni kapital ta'mirlaysan dedilar va bahodir majidovich aytdilarki abror qidiyatov teatrini hozirgi drama o'zbekiston drama teatrini shahar hokimiyati qilsa man muqimiy teatrini kapital ta'mirlayman deb bahodir majidovichni katta shijoati bilan mana shu teatrimiz 73 uch yil qurilgandan beri yetmish uch yil ta'mirlanmagan teatrimiz birinchi marotaba mana shunday yarqiragan shaklga keldi endi ma'ruf otajonov yigirma to'qqiz kun haligi beshinchi martdan tashqari uni kelgan xatiga ishi bitib bo'lgandan keyin ham yigirma to'qqiz kun ishga kelmagandan keyin man chaqirib aytdim mandan ikki yosh katta bir ming to'qqiz yuz oltmish birinchi yili tug'ilgan ma'ruf akajon dedim siz bilan biz aka ukamiz dedim iltimos dedim hozir dedim mandan ham talab qattiq bo'lyapti dedim endi bunaqa bo'lmas ekan endi planni ish planida yo'qmanku yuraveraman deb bo'lmas ekan shuning uchun dedim ishga kelib turing aka dedim iltimos sizdan de. man butun kollektivga aytganman kino bo'ladimi boshqa ishlaring bo'ladimi man sharoit yaratib beraman faqat chet elga chiqsalaring o'z hisobinglardan chiqarsinlar chunki chet eldagi odamga bir paytlar oylik to'lashganda bular u turkiyada yuravergan balet artisti dubayda yuravergan bu yoqda oyligi ketavergan kimlardir maoshini olib yuravergan uni uni staji ketgan endi bunaqa bo'lmas ekan davlat xavfsizlik xizmati tomonidan ham o'sha paytda chet elga ketganlar tekshirilardi qayerga ketyapti chunki terrorizm o'sha nimalar juda kuchaygan paytlar edi aytsam u kishi quloq solishni xohlamadi o'sha yigirma to'qqiz kun ishga kelmasdan bir kun keldida yana ikki kun kelmadi keyin biz chaqirib ogohlantirishe mana bu papkada hamma u kishini hujjatlari turibdi oltita tushuntirish xati bor oltitasida ham ikkinchi qaytarilmayman deb devergan erkak kishi bir marta gapiradida boshqa qaytarmayman degandan keyin qaytarmaslik kerak bu kishi olti marta boshqa qaytarmayman deb tushuntirish xat yozyaptilar va ikki kun kelmadilarmi yigirma to'qqiz kundan keyin yana bir kun kelib yana o'n bir kun kelmadilar keyin biz xat hujjatlarni tayyorlab qo'yinglar dedik ogohlantirishlar berdik va profsoyuzni o'sha majlisida kelmagan kunlarga oylik yozilmasin degan qarorlar chiqdi keyin oxiri aleksandr bekjonov kasaba uyushmasini raisi bizda shu kishiga aytdilarki manga tegmay tursin man отпускаda ta'tilga chiqqanimizda ikki ming o'n oltinchi yil o'n beshinchi iyuldan ta'tilga chiqqanmiz man o'zim ketaman dedilar shu bilan yana e, respublika prokuraturasiga to'rt varoq tuhmat xat yozishdi bular o'sha xatni yozgan odam mendan uzr so'radi kechirim so'radi nimaga to'rt varoq tuhmat xat yozgansiz desam ma'ruf otajonov man falonchiga xatni yozib bergin ishdan nohaq haydadi meni deb xatni yozib bergin desam o'zini dardini qo'shib olibdi, meni kechirgin deydilar kechirim so'ralaveradi yana u ishlar qilinaveradi shundan keyin ma'ruf otajonov ishlab yurdilar kelib kelmasdan endi biz 2,5 yil yugurib yurib teatrimizni birinchi kategoriyaga olib chiqdik shu payt 219 kishi ishlaydigan teatrimizga 267 ta shtat beryapti-da vazirlar mahkamasi tomonidan ma'ruf otajonovni joylari qisqarib kelyapti 3 ta rejissyor bordi bosh rejissyor sahnalashtiruvchi rejissyor va rejissyor rejissyorda ma'ruf otajonov ishlardilar ma'ruf otajonovni joylari qisqarib kelyapti biz qonun bo'yicha o'sha ogohlantirish xati berdik 1 fevraldan vazifangizdan ozod qilinasiz deb va shu bilan birgalikda men aytdimki kelinglar qadrdonimiz maqsuda opamni oldi oylik olib olmay yursa bitta mahsuda opamni oyligiga yashab bo'lmaydi kelinglar bir joy topaylikda olib turgan oyliklari bilan teng bo'ladigan oylik beraylik desam yangi kelgan shtatda chiroq rassomi degan ijodiy ish bor ekan chaqirib mm -hmm. aytdim hurmatlarini joyiga qo'yib ma'ruf akajon e, salist vokalist ya'ni aktyorlik shtatida joyi yo'q bilasiz sakson e, yoshda ham ustozlarimiz ishlayapti kerak bizni teatrimizga xorda e, joyi yo'q baletga qo'yib bo'lmaydi e, boshqa joyga qo'yib bo'lmaydi chiroq rassomi degan ijodiy ish bor ekan o'sha yerga qo'yib turamizda keyin vazirlikdan xat yozib bir rejissyorlik shtatimi yo bitta e, aktyorlik shtatini olamizda keyin sizni joyigizga qo'yib qo'yamiz hozircha oyliksiz qolmang maoshsiz qolmang mana shu ishni qilib turing degandan keyin rozi bo'lib mana o'zi yozib bergan arizasi bor mana shu ishga olishingizni o'zi aslida buni ko'chaga chiqarib e, qo'yishimiz kerak qo'pol qilib aytganda u kishi aslida qisqaruv qisqaruv kelgani uchun ishlamasliklari kerak bu, e, bu teatrda shuncha qirg'iq kunlab yana bir oylab yana umuman bitta ish qilmasdan kelmasdan yurganiga qaramasdan biz buni ishda saqlab qolyapmiz bitta jigarimiz deb yaxshilik qancha bo'lishi mumkin bizni haqorat qilib bilib bilmasdan kommentariy yozayotganlar intervyumizga bilib qo'yinglar bu odamni mana bu yerda tushuntirish xatlarida yozib qo'yganlar man falon kun kelmadimmi yana bitta bu kishini <tompa> man hammasini sizlarga beraman sizlar bemalol tanishib chiqib e, ekranga rasmga suratga olib qo'yishinglar ham mumkin buni hammasini beraman bu kishini yana bitta qiliqlari bor edi ma'rif akam qani deb so'rab qolsangiz rossiyada ekanlar vaholanki chetga chiqqan odam e, o'z hisobimdan uch kungami o'n kungami e, o'z hisobimdan ta'til bering deb direktorni nomiga yozib direktorga olib kirib direktor agar teatrda bo'sh vaqtingiz bor siz borsangiz bor, bo'ladi deb qo'l qo'ygandan keyin ketishlari kerak u kishi hech narsani pisand qilmaydilar qonunni pisand qilmaydilar qirq ikki kunlab ishga kelmaydilar yana teatrga teatr rahbariga tuhmat xatlarni yozadilarda yana bu biz u kishiga rahmimiz kelib ishda işte olib qolyapmiz yana bizga tuhmat qilib hozir chiqyaptilar endi mana shu ma'noda chiroq ustasi ma'nosida man xotinlarini ikkinchi xotinlari bilan bo'lgan intervyuni ham aytib ketay xotinlari shunaqa gap gəb gapiryaptilarki intervyuda qorovul qilib olib qo'ysa ham mayli edi chiroq rassomi qilib ishga oldi erimni deyaptilar qorovul to'rt yuz besh yuz ming so'm oylik oladi chiroq rassomi o'sha paytda bir yarim million oylik olardi biz shu maqsuda opani xo'jaligiga oilasiga yordam bo'lsin deb biz mana shu ishga oldik endi ma'ruf otajonov intervyusida man hech qanaqa uy olmaganman degan davoni qiladilar manu oltmish yoshimda uysiz qoldim ma'ruf otajonovga -19 bir ming to'qqiz yuz to'qson to'qqizinchi yilda eridan erta ajragan ikkita norasida yetim bolasi bilan qolgan norposha hasanovaga beriladigan uyni ma'ruf otajonovga berishgan bular bir yo'llarini qilib o'sha uyni olishga farog'at rahmatova bizni ustoz san'atkorimiz bor edilar juda yam ko'ngilchang o'zbekiston xalq artisti o'shani uyiga yig'lab borib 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 farog'at opa o'sha uyni olib beradilar bularga norpodsha hasanovani o'rniga bularga olib beradilar va maqsuda otajonova intervyusida aytyaptiki man fotima va zuhra spektaklini qoyillatib o'ynab qo'yganim uchun dilbar g'ulomova xotin qizlar qo'mitasini raisi edi manga yo bunga unvon berish kerak ekan yo bunga uy berish kerak ekan deb aytganlar shundan keyin manga xotin qizlar toh. bu hammasi g'irt yolg'on dilbar g'ulomova juda obro'li odamlar u kishi hech kimga uy ham berolmaydilar u kishi hech kimga unvon ham bera berolmaydilar teatrga ajratilgan oxirgi uyini ma'ruf otajonov bilan maqsuda otajonovaga okean magazinini ustidan o'zbekiston san'at arbobi georgiy brimlar turadigan juda bir nufuzli odamlar olimlar turadigan uydan kvadrat metri juda yam katta ikki tomonlarda balkonlari bor ajoyib uy berishdi va bular ana shu uyda baxtiyor ishlab yurgan paytda ma'ruf otajonov san'at hozirgi san'at va madaniyat instituti o'sha paytdagi teatralniy institutda dekan bo'lib qoldi dekan bo'lib qolganida fevralda kelgan bolaga ham martda kelgan bolaga ham besh yuz dollar olib ming dollar olib ikki ming dollar olib san talaba bo'lding deb зачетga yozib berib o'sha institutni jurnaliga yozib bola uch yarim yil drama kinoda o'qib to'rt yarim yil muzdramada o'qib davlat imtihoniga kiraman bitiruvchilarga desa siz yo'qsiz hech qayerda voydod dod man ma'rif akamga falon so'm berguvdim manga зачетga yozib beruvdi ma'rif akamga falon so'm berguvdim mani jurnalga yozib qo'yguvdi man, man falon kursda diplom spektaklida o'ynadim yo'q siz davlat imtihonida topshirishga kirganmisiz abituriyent bo'lganmisiz yo man fevralda kelguvdim yo man kelasi yili martda keluvdim tayyorgarlik ko'rishga kelgundim san student bo'lding pulimni olib mana shunaqa qilgan <laughs> ma'ruf otajonov ham drama kinoga ham muz dramaga dekan bo'lgan va shunda kelgan bolalar mana fevraldan boshlab manga monolog o'rgating man bu yil kirmoqchiman deganlarga puling bormi m besh yuz dollar pulim bor san student bo'lding зачет qo'rqmasdan bu kriminal bu bu jinoiy ish qamalish kerak bo'lgandan keyin ularni bir ikkitasini prokuror militsiyadagi ishlaydigan odamlari kelib qonuniy talab qilgandan keyin keyin ma'ruf otajonov uyini sotadi norpodsho hasanovani o'rniga olgan uyini sotadida uyini sotib qisman o'sha paytda mahsuda opa uyimizni sotyapmiz ma'ruf akasiz teatrali institutdan shunaqa qarz bo'lib qoldi lar odamlari pulini o'n besh ming dollarni pulini yeyuborgan shunaqa bo'lib qoldi deganda man bu gaplarimga xudoni oldida ham qonunni oldida ham javob beraman shundan keyin shundan keyin haligi bizni haqorat qilib kommentariya yozayotganlar kimni tarafini olayotganinglarni bilib qo'yinglar shundan keyin <coughs> <coughs> ma'ruf otajonov qobil umirov mahallasidan bir kichkinagina hovlini olib uni ham yarmi pulini bermaydi hovlini mana manau pulni olib turing deydi qolganini uch oyda bermasam olib qo'ysangiz ham mayli deydi <coughs> va sizga deydi man buni uyini pulini to'lab deydi haligi hovlichani <coughs> yana sergelidan ikki xona uy olib beraman edi o'sha paytda sergelidagi uylar bir ming dollar edi chilonzorni uh -huh. chekkaroq tumanlarda hududlarda uylar endi baxtga qarshi haligi odamga tilxat ham yozib bergan buni odamlar biladi haligi odamga tilxat yozib bergan agar pulingizni 3 oyda bermasam uyni qaytarib olasiz deb tilxat yozadi va shu payt u odam nechi yil u uyda turadi to'rt xona ikki xonalik uy o'sha paytda qirq ming dollar bo'lib ketadi sergelida uylar birdan ko'tarilgan payt bo'ldi ikki ming yettinchi ikki ming oltinchi shunda u odam sudga berib menga bergan puling kvartira puli hisobida deydida de. chunki ular necha yil turadiyu bitta kvartirada tursa ham o'sha paytda kamida yuz ellik dollar bo'lardi bir oyga shu shuncha turganing uchun o'sha puling kvartira puliga deydida de. u qonuniy haq huquqini talab qilib bu ikki xona uy olib berolagani uchun qolgan pulini berolmagani uchun uni uyga oladi e, va hozir bu e, iddao qilyaptiki man oltmish yoshimda ko'chada qoldim bu hozir ellik to'qqiz yoshda bu ko'chada qolganiga ancha bo'ldi bizni kursdoshimiz o'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist qashqadaryo viloyat musiqali drama teatrini e, katta san'atkori e, ra'no ra'no mustafoyeva turmush o'rtoqlari ma'ruf otajonovni o'rtog'i ham kursdoshi qashqadaryo viloyatini teatrini zabardast aktyori bahodir mustafoyev bahodir mustafoyevni qashqadaryolik do'stlari tanishlari aytadiki teatralniy institutga sanga o'xshab bir o'g'limizni aktyor qilmoqchimiz tanishing bormi desa mani kursdoshim dekan deb bahodir mustafoyev rahmatlik do'stlarini olib kelib ma'ruf otajonovga ro'para qilib qo'yadi ma'ruf san dekan bo'lib ishlayapsan mana o'rtog'imizni o'g'li teatralniy institutga kirmoqchi ovozli bola bo'ladi ma'ruf otajonov ulardan nechi ming dollar oladida ishdan haydalib ketadimi yo eplaolmay qoladimi uni o'qishga kirgizolmay qoladi va ularni pulini qaytarib bermaydi nechi ming dollarni qaytarib bermagandan keyin ular jaholatga kirib kelib qarsi shahrida bahodir mustafoyevni urib pachog'ini chiqarib pulini bahodir mustafoyevdan oladi ra'no mustafoyeva kursdoshim bilan bahodir mustafoyev undan bundan qarz olib haligi bu orada turib tanishtirib qo'ygani uchun u pulni qo'liga ushlamagan ham ma'ruf otajonov ularni o'zidan olgan falon so'm bersang o'qishga kirgizib qo'yaman deb bahodir mustafoyev ularni pulini qaytarib berib o'zi o'sha kalta yeganini hisobiga bir necha oy ichida onkologik kasal bo'lib vafot etdi hozirgacha ra'no mustafoyeva bizga telefon qiladiki maqsud otajonova sizni qo'ligizda ishlaydiku iltimos uch yuz dollar qolib ketdi pulimizni olib bering deydi nov bu o'zi tojikistonni nov rayonidan ma'ruf otajonov hali chegara yopiq paytida bundan bir yetti sakkiz yil oldin chegara yopiq paytida novga qarindosh urug'larni ko'rishga boradida teatrga kiradida bir aktyorni aldab o'zbekistonni kinosini butun markaziy şey osiyo ko'radiyu o'zbekistonni kinosida sani chiqaraman deb nechi yuz dollarini olib men senga viza jo'nataman sani kinoda chiqarib butun markaziy osiyoga mashhur bo'lasan deb pulini olib kelgan ekan U Uzbek, nov, musikali, drama, kerip, bir sakkiz yilmi oldin boyir xolmirzayev bilan o'tirsak no shukur burxonov nomidagi o'zbek Nov musiqali drama teatrini adabiy emakdoshi kelib bizga ma'ruf otajonovni topib bersangiz nimaga desak yetti <yedip>, sakkiz yil oldin shu aktyorimizni pulini olib kelgan ekan kinoda ham o'ynatmabdi u endi hozir onkologik kasal bo'lib vafot etyaptiyu o'limligim ham yo'q ma'rif akadan shu pulni olib kelib bering deb iltimos qildi deb e, kepdi man aytdimki yo'q bunaqa holatlar juda ko'p rossiyadan telefon qilishadi mani telefonimni ko'pchilik biladi rossiyadan telefon qilib e, ma'ruf otajonim mani o'g'limni kino yulduz qilaman deb palon ming dollarimizni oluvdi iltimos sizni qo'lingizda ishlar ekan pulimizni olib bering yo mani qizimni estrada yulduzi qilaman deb palon pul pulimizni oluvdi bitta shtativ bilan bitta kamerani olib bir havaskor operatorni olib viloyatma viloyat yurib man kino olyapman kim tushadi palonchini yulduz qilaman hali birorta kinosi chiqqani yo'q u kinosini chiqarmaganlarga ham tuhmat qilib davlat xavfsizlik xodimlarini ustilaridan yozib tashladi keyin sotadi falonchi yozib berdudi shunga yozdim yo mana shunaqa gaplar ko'chada qoldim deb iddao qilyapti hozir odamlar yigirma mingdan yig'sak ham nechi ming yuz ming kishi bularga uy olib beramizku deb tashabbuslar bilan chiqyapti xotinlari ham bu tashabbusdan jo'shib ketib yana teatrga tuhmat qilyaptilar yana o'zlarini iddaolarida undoqdi bundoqdi degan gaplarni gapirishyapti mana bularni asl basharasi er xotin lekin shunga qaramasdan shunga qaramasdan tarafini olib hozir mana shunday ishlar qilishyapti nechi marta teatrni ustidan teatr rahbariyatini ustidan tuhmat gaplarni gapirishdi endi tarafini olib soddadillik bilan bizni madaniyat vazirligini mani davlatimizga tosh odamlar mana shu ishlarni qilgan odamlar birovni o'limiga sabab bo'lgan odamlar birovi o'limligini yeb yuborgan odamlar birovi sizga o'xshagan sodda dil odamlarni onaxonlarni otaxonlarni bolangizni kino yulduzi qilaman qizingizni estrada yulduzi qilaman deb odamlarni chuv çür tushirib yurib yana muttahamlik bilan yana qo'shtirnoq ichidagi artistlik bilan yig'i sig'il qilib sizlarga murojaat qilsa bilib bilmasdan birovni haqorat qilmaydi deb qolaman odamlarga man har bitta gapimni xudoni oldida xudo shohidligida qonun ustuvorligida qonunni oldida javob berishga tayyor bo'lib gapiryapman mana endi maqsuda otajonovani qilayotgan iddaolarida keyingi to'rt yilda rol o'ynamadim degan gapni gapiryaptilar man ko'pi esimda qolgani yo'q man buni hammasini ko'rmadim ham chunki bularni tuhmatchi ekanligini juda yaxshi bilaman faktlarim bilan aytaman mana shu maqsuda otajonovani qishlog'iga man Ota ikki marta belimda grijjam borligi uchun chortoq sanatoriyasini suvi juda yam foydali ekan chortoqqa hozir ikki marta bordim o'tgan yili yozda bordim bu yil qishda bordim shunda bir qorovul kelib mirza aka maqsudud otajonova bilan ma'ruf otajonova sizda ishlaydilar men maqsuda otajonova ishlaydilar shunda chortoq sanatoriyasini oldida maqsuda otajonovani uyi sizga bir iltimosimiz bor manku mayli o'zimga e, to'qqina odamman ketmonchi o'rtoqlarimni aldab o'g'lini e, militsiyaga ishga kirgizib qo'yaman deb to'rt yuz dollar besh yuz dollarini olib ketgan endi ular ketmonchi deydi ularni bir yarim yildan beri militsiyaga ham ishga kirgizib qo'ygani yo'q o'g'lini yo'q men aytdim uylariga keladiyu qaynota qaynonasini ko'rishga xotini bilan mashinasida desam yarim kechasida kelib ko'rib qochib ketyapti ushlaolmay qolyapmiz meniki kun mayli shu ketmonchi o'rtoqlarimni pulini bersin iltimos mana hozir telefonni ham aytaman sizga telefon qilib so'raysiz o'sha odamdan ular berishim ham mumkin assalomu alaykum nabjon aka yaxshimisiz rahmat sog'ligingiz yaxshimi aka ha uydagilar yaxshimi hammalaring rahmat rahmat xudoga ham rangamiaizmi yaxshi rahmat uzr bezovta qildim karantinlarda qiynalmayapsizmi ha yo'q yaxshi aka hammasi xudo xohlasaa ha anuvi ma'ruf otajonov sizlarni pulni berdimi aka yok bermadimi o'shani bermadida aka telefon qilib qilgim sizga hijolat qildim bermadi nima haligi aytgandingiz ketmonchi o'rtoqlarimdan ha ha во'sн y... ha va hozir sizda sizniki ikki yuz dollar qolib ketganmi ha bitta manda bitta o'zimni akamdagiqorakabeg yaxshiakaua bermayaptia bermayaptida telefon qilsam telefonn olmaydi keyin xotiniga telefon qildim maqsuda nima deydi qaynim bo'ladi o'zim kam desam meni arlashtirmadi teleonni o'chirib qo'ydi endi xotini ham sherikda u ishlariga birga yeyishadida mayli man hozir bir nimani ko'taryapman muammoni balkim berar xudo xohlasa aka shu yordam silarz yaxshi bo'ladidi men ham sal anaqa qiib turibmanda qaynimni oldida o'zim akam bo'lgandan keyin mayli diyu o'sha şey, yani, militsiyaga ham ishga kirgizib qo'ymadi a voyнныyga ham ha voiga kirgizaman sanga kvartira beradi jiyaningga ham ishlaydi ham o'q qiladi ikki kvartira qildirib beraman degandedi ha toshkentga ishga kirgizib qo'yaman deganmi военныйga ha ha toshentga ishga kirizib qoyaman den oddiy bolani a o'qimagan bolani endi bola endi kim desam bo'ladi endi mirza aka qisqasi tayim qip qizil dehqon ha, toşken, yani. ha toşken, dehqonni bolasi nabijon aka nechi yuz dollardan olgan dedingiz mandan uchta olgandi oltita deganda aka u turpoan dehqon turpolar dedi kechgacha ca tochdi dedi unaqa pul yo'q unda dedim qancha imkoniyati bor ekan degandi uchta bo'lishi mumkin desam bo'ldi yod uyga keldi pulni oldi moshinasiga bir yashim olna soldi xurmolar <laughs> solib <laughs> berdi dehqoncilika deb endi haligidan Yo'lda bilmadam beshta olgan uchtabir ketmonchi o'rtog'ingizdan. ha как ishonganmanda o'zimni akam qanaqa gap gapirsa otam gapirsa otamga ish u ham o'shanga ham ishonganmizda biz Bu haqiqati o'zbekiston xalq artisti el yurt dibi oldimizga kilad bir kat katta odam bo'lsa bir yosh bola emas katta odam deganmanda man o'zbekiston xalq artistiman deganmi sizlarga ha nechi yil bo'ldi aka shu ishni qilganiga bo'lgan aka avval yilar avvalgi yili ya ikki yil bo'lyapti ekanda ya. ikki yil ikki yil bo'lyaptida ikki marta borsam ikki marta man aytdim yo'q ular unaqa odam emas yigirmatalab o'ttiztalab odamlar teatr eshigini tagiga keladi spektakl o'ynayotganda xotinini oldiga kirishadi bildirmasdan bilet olib men hech narsani bilmayman o'zini topib gaplashinglar deb xotini javob beradi bular topgan pulini xotini ham yeganku yana bular bir ikki bo'lsinmi yana bular uylik bo'lsinmi yana uyim yo'q deb birovni o'rniga uy olganingdan keyin albatta u sanga nasib qilmaydida ikkita yetim bolasi bilan norpodsho hasanovaga bahodir majidovichga rahmat mana shu direktor bo'lganimdan keyin qattiq iltimos qildim muhtaram prezidentimizni oldilarida ham gapirdim bu gapnizni video selektorda norpodsho hasanova to'rt xonali uy oldi xayriya lekin bularga uni o'rniga olgan uyi nasib qilgani yo'q endi maqsud otajonova aytyaptilarki to'rt yil ichida man birorta rol o'ynamadim degan iddaoni qilyaptilarda yana dildagi dog' spektakli bilan yutuqlarga erishib keldik ikki ming o'n yettinchi yili qirg'izistonda deyaptilar tasavvur qiling ikki ming o'n oltinchi yil man direktor bo'lganimdan keyin birinchi marta katta byudjetlik tohir va zuhra spektakli chiqdi buni bir adashmasam o'n birinchi iyullarda bizni ustoz san'atkorimiz o'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi ahad parmonov sahnalashtirdilar mani o'zim xon bobaxoni rolini o'ynadim tohirni onasini maqsud otajonova yana muhabbat sotivoldiyeva yana teatrara, bir ikkita aktrisalarimiz ustoz san'atkorlarimiz o'zbekiston xalq artisti bu teatrni butun bir kuchli aktyorlari o'sha teatr spektaklda ijro etdi rol ijro etdi masalan boyirxonmirzayev nozimni o'ynadi yana boshqa boshqa mehmonali salimov o'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artistlar aleksandr bekjonovlar bu rol emasmi o'n olti to'rt yildan beri rol o'ynamayman deyaptilar yangi rol o'sha şey, tohir zuhra yangi spektakl keyin o'n yettinchi yilda dildagi dog' qo'chqor norqobil qalamiga mansub o'zbekistondagi bo'lgan teatr festivalida festivalni eng yaxshi spektakli deyishdi o'rin bermagan bo'lishsa ham va o'sha yili teatrimiz ikki ming o'n yettinchi yil o'n birinchi sentyabrdan o'n yettinchi sentyabrgacha bishkek shahridagi xalqaro teatr festivalida birinchi o'rinni oldik maqsul otajonov o'sha yerda ona rolini ijro etdi manga qirg'iziston teatr arboblari uyushmasi teatr san'ati akademiyasini haqiqiy akademiki berildi turg'unbek nazarovga eng yaxshi erkak roli ijrochisi berildi va gran pridan keyin birinchi o'rinni muqimiy teatrini dildagidoq spektakliga berildi u spektakldagi u spektaklni men sahnalashtirgan edim e, xudo rahmat qilsin ajoyib shu e, esimdan chiqib qolibdi bizda teatrimizda juda katta judolik bo'ldi bu e, teatrimizni kompozitori sarvar yusupov ustozoda san'atkor o'ttiz yoshida bevaqt olamdan o'tdi ana shuni asari edi va spektak festival tugadi yopilish marosimi bo'ldi butun davlatlardan kelgan tojikistonu qozog'iston hamma davlatlardan kelgan aktyorlar bir biri bilan yig'lashib quchoqlashib turishibdi shu payt maqsuda otajonova o'sha dram teatrni katta davlat dram teatrini oldida turibdi bishkek shahrini o'rtasida bizni aktyorlar aktrisalar yoshlarimiz o'rab olgan yig'lab turibdi judayam vajohat bilan qo'lini qilich qilib borib eshitsam hozir kirib juri a'zolarini yirtib chiqaman deyapti man aytyapmanki nima bo'ldi opajon dedim desam nimaga manga eng yaxshi ayol obrazi mukofotini bermadi nimaga turg'unbek nazarovga beradi u yerda tanishimiz bo'lmasa bitta juri italiyadan kelgan bo'lsa bitta juri qozog'istonni astanasidan kelgan bo'lsa bitta juri tataristondan kelgan bo'lsa rossiyadan bitta juri tojikistondan bitta juri o'zbekistonda haligi professor sanathli fan san'atshunoslik fanlari doktori dilfuza rahmatullayeva bo'lsa u kishi tushuntiryapti voy bu yerda hech qanaqa tanish bilish bo'lishi mumkin emas u italiya rossiya qozog'istondan kelganlar italiya qozog'iston rossiyadan kelgan odamlar haligi tanish bilishchilik qil olmaydi desa yo'q kirib yirtib chiqaman hay hay opajon o'zingiz bosing teatrga borganda man sizga bundan ham katta mukofotlarni beraman deb kelgandan keyin majlis qilib teatrda e, biz birinchi o'rinni oldik va e, maqsuda otajonovaga alohida bizni o'zimizni maxsus sovg'amiz bordeb bir katta televizor qimmatbaho televizor berdik gullar berdik undan oldin ham e, o'sha ko'ngli o'ksimasin shu erini deb ko'chada qoldi shu ayol ikkita bolasi bilan deb bunga qancha mukofotlar beruvdik eri e, venetsianskiy venetsiya kino festivalida qatnashib keldim desa borganmi yo'qmi e, mukofotlar e, sovg'alar berib teatrni oldida e, ma'ruf otajonovni qancha tabriklab o'zbeklardan birinchi bo'lib xalqaro kino festivalida amir temur rolini o'ynadi bu muqimiy teatrini aktyori shuncha ko'tar ko'tar qilib teatrni bor to'rt yildan beri yaxshiligini maxsus otajonovaga qilyapmizu bugun chiqib butun xalqqa butun dunyoga ayuhannos solyapti mani unvonim yo'q unvon bu hukumat tomonidan beriladilr dilbar, dilbar g'ulomova yoki bo'lmasam ozodbek nazarbekov yoki bo'lmasam mirza azizov yoki bo'lmasam haligi boshqa bir vazirlik bermaydi unvon <daulat> hukum davlat tomonidan beriladi unvon davlat tomonidan beriladiki muhtaram prezidentimiz shavkat miromonovich mirziyoyevni o'sha prezidentlik vakolatiga kirishganlaridan keyin bir gaplari bo'ldiki eng chekka qishloqlarga borib ashula aytsin qishloqma qishloq qışlağı yurib ashula aytsin xalq tanisin yoki bo'lmasam man o'zimcha o'ylaymanki hukumatni shunday bir qarori borki talabi borki u qoraqalpog'istonni mo'ynog'idan tortib qoraqalpokiyasidan tortib piyoda qishloqma qishloq kışlağı, ma'naviyat ulashgan madaniyat ulashgan san'at ulashgan odamlarga unvon beriladi unvon shallaqlik qilganlarga berilmaydi unvonni so'rab olmaydi va qaysi roling esda qoldi sani degan savol bo'ladi unvonga qo'yilganda ge endi yana bir maqsud otajonova iddao qilyaptilar 4 ta odam so'rasa madaniyat vazirligidan bular 10 ta odamni familiyasini beradi bizdan 4 ta odam so'ramaydi bizdan 10 ta, 15 ta ligota keladi ya'ni 15 besh kishini familiyasini beringlar 15 kishining familiyasini hud sovetda qo'yamiz Men shunaqangi odil xudsovet qilamanki badiiy kengash badiiy kengashga ki 15 kishining familiyasini qo'yamiz o'n besh kishi emas undan ham ko'prog'ini hamma o'zini odamlarini aytib chiqadi badiiy kengashda o'n yetti kishi bor man ikkita ovozga egaman hamma o'zini odamlarini aytib chiqadi bir necha yildan beri har yil chiqadi maqsud otajonova lekin unvon olmadi bu yerda ilgarilari davlat xavfsizlik xizmati avlodingizni tekshirardi chet elni odami bormi mu? yo'qmi buni eri kim endi hozir bunga qaralmayapti endi hozir ota bolasiga javob bermaydi degan hozir haqiqiy demokratik jarayonlar ketyapti endi bolasi jinoyatchi bo'lsa ham yo otasi jinoyatchi bo'lsa ham bola vatanga davlatga xalqqa halol xizmat qilsa mukofotini olyapti ikki ming o'n sakkizinchi yil fevralni oxirlariedi man e, ma'naviyat ma'rifat kengashi bilan navoiy viloyatida ma'naviy yurishlarda yurganimda de, prezident devonidan telefon bo'ldi mirza aka bitta ayolga joy bor o'zi ikkita san'atkor ayolga e, mukofot beryapmiz yettinchi martda bitta ayolga joy bor kimni berasiz degandim man hech ikkilanmay o'tirib maqsuda otajonovaga beraylik dedi mana pirxonada o'tiribman hali hujjati yo'q hech narsasi yo'q u mukofotga hujjat chiqish kerak birinchi uni madaniyat vazirligi keyin prezident devonida tanlov bo'ladi vazirlar mahkamasida nimaga man aytdim shuncha yil ishlagan dedim unvoni yo'qda shu ayolni desam aka dedi xizmat ko'rsatgan artist chiqmasligi ham mumkinda orden olib qolishi ham mumkin to'xtang bo'lmasam orden oladigan bo'lsa dedim keyin yana besh yilgacha orden olgandan keyin yo xizmat ko'rsatgan unvon olgandan keyin besh yilgacha o'sha odamni endi hadeb bitta odamga berlmaydiku besh yildan keyin yaxshi ishlasa yana bir narsa olishi mumkin lekin dedi bitta tomoni bor yaxshi tomoni muhtaram prezidentimizni qo'llaridan oladi dedi unaqa bo'lsa dedim grammata bo'lsa ham beringlar dedim iltimos dedim prezidentimiz talib qolsinlar shu ayolni man aytdim mana shunaqa mana shunaqa unvon mehnat shuhrati ordeni oldi bu ordenni manman degan aktyorlar yoqub ahmedovlar erkin komilovlar yodgor sadiyevlar bizdan Iı, naima po'latova mariyam ixtiyorova turg'unbeknazarovlar olgan juda nufuzi baland orde. orden ordenni olgandan keyin kirib mana shu kabinetda meni quchoqlab yig'ladi mirza 2 yildan beri hech kimga qilmagan yaxshilikni ki, hammasini menga qilyapsiz rahmat sizga man aytdim opa dedim xudo xolasa dedim xizmat ko'rsatgan artist ham olasiz xalq artisti ham olasiz dedim u bu gaplarga qo'shilmay ishingizni qilavering dedim nima yordam kerak bo'lsa ayting dedim lekin bir pas o'tgandan keyin manga madaniyat vazirligidagi palonchi palonchiyevni olib berdilar deb gap qilibdilar man unga ham mayli dedim u kishi ordenni olib bo'lgandan keyin yigirma kundan keyin prezident devoniga hujjatini qilib berdik qarang bu og'zaki olingan qarang shoshilinchda bular o'n sakkizinchi yili madaniyat vazirligidagi boshqarma boshliqlarini gapiga kirib meni ustimdan xat yozishdida xatga xat yozib tuhmat xati yozib turib baxtiyor sayfullayevni nomiga olti kishi qo'l qo'yganda to'rt kishiga malika qayumovaga oqiylaga e, muhabbat sotivoldiyevaga maqsuda otajonovaga maruf otajonovni o'zi qo'l qo'ygan shu xat bor manda ham bor bu kriminal emasmi boyir xormirzayev bilan mirza azizovni boyir xormirzayev главный bosh rejissyorni olib tashlash kerak tez olib tashlash kerak teatrni xarob qildi biz teatrni gullatib remontlarini qilib tam, ta'mirlash ishlarini qilib gilamigacha vanna tualetigacha televizorigacha bu konditsionerigacha yangi mebeligacha olib kelib qo'ysak bularga teatrni xarob qildi deb ustimizdan tuhmat xati yozibdi va tuhmat xatini yozgandan keyin to'rt kishiga ma'ruf otajonovni o'zi qo'l qo'yib yuborgan muhabbat sotib oldi va kirib vaydot dod mani kechiring meni o'rnimga ma'ruf otajonov qo'l qo'ydiyu mana shunaqa xat bo'ldi erim uydan haydab yuboraman mirza azizov qancha bizga yaxshilik qilgan nimaga unga yomon ma man qo'l qo'yganim yo'q desam ham qizim ham baqirib aya insofingiz yo'q ekan deganlik uchun man uzr so'rashga keldim keyin oqiylar kirib aktrisamiz uzr so'radi keyin man mehmon aliz bu bu arada yana ishga kelmadi ma'ruf otajonov ma'ruf otajonov statyя bilan yuzinchi statya bilan bo'shatdik mehmonaliz salimov maqsud otajonova malika qayumovaga shuncha yaxshi ishlar qilayotganimizda shu ishlarga bosh qo'shmasdan kollektivga qo'shilmasdan ig'vo yo'liga o'tgani uchun nafaqaxo'r bo'lgani uchun man bularga ogohlantirish xati berdim ikki oydan keyin ishdan bo'shatilasizlar deb dod deb kirishdi biz qo'l qo'yganimiz yo'q nima qilgan bo'lsa erim qilgan muqaddas vahaovnani gapiga kirib erim yozdi bu xatni deb dod deb kirgandan keyin man uni bekor qildim ogohlantirishni bekor <laughs> qildim ishdan bo'shatishni bekor <laughs> chunki ish beruvchi xohlagan bir nimani nafaqaxo'rni ishdan bo'shatishga haqqi bor <laughs> yuzinchisi bir <laughs> yuz nechinchi statya bilan va shunda endi intervyuda aytyaptilarki ha erim yozgandan keyin xatga qo'l qo'ydimda deyaptilar o'zi xatga qo'l qo'ymagan xat vazirlikda yozilgan keyin man muqaddas mahomovnani ko'rib o'sha paytda gaplashardik man u kishiga savol berdim ma'ruf otajonovga xat yozib ber deganmisiz desam endi ha deb og'zaki kelib gapiravergandan keyin arz qilgandan keyin yozib bering deganman man deyaptilar u kishi ham birov ustidan xat yozdiradigan joymi madaniyat vazirligini boshqarmasi madaniyat vazirligini boshqarma boshlig'i teatr san'atini rivojlantirish boshqarma boshlig'i teatr san'atini rivojlantirish o'rniga ikkita ig'vogarga xat yozdirib bir san'atga vatanga halol xizmat qilayotgan odamni ishdan bo'shatish payda bo'ladimi e shundan keyin ma hmm. man aytdim kimdan eshitdingiz maqsud otajonovadan eshitdim dedim sizni opangizdan mana shunaqa siz buyurgan ekansiz man buyurmadimu ha deb gap gapiraverudi yozib beringlar bo'lmasam haqiqat bo'lsa dedim mana dedim haqiqat hech qanaqa haqiqati yo'q tuhmat gapku bu dedim mana dedim to'rt kishini o'rnig qo'l qo'yib qo'yibdia man buni prokuraturaga beraman dedim razbor qilib oladi endi prokuraturaga desam e mirza aka qo'ying endi prokuraturaga bermang tinchgina bo'shatib yuboravering ma'ruf otajonovni dedi keyin man o'shanda ham bo'shatmadim o'n yettinchi kuni o'ttiz besh kun ta'tilda dam olib o'zi yigirma to'rt kunlik ta'tilda o'n bir kun nima haligi ayrim fidoyi odamlar ishlagan munosabati bilan ta'tilga qo'shib berdim o'ttiz besh kundan keyin yana to'rt kun ishga kelmayapti nima qilish kerak unvon berish kerakmi podarka berish kerakmi nima qilish kerak keyin yurist aytdiki endi dedi shuncha yaxshilik qildik shuncha yon bosdingiz mirza aka endi bo'shatmasangiz qolganlar nimaga unga mumkin bizga mumkin emas deb aytadi degandan keyin man ishdan bo'shatdim yuzinchi statьya bilan o'sha e, yuristni hamrohligida prофсоyuz hamrohligida ishdan bo'shatdik mana bo'lgan voqea endi bular hozir chiqib odamlar uy olib berish kerak degani uchun qiziqibmi voydo deb dod qilib bizni mirza azizov ishdan bo'shatdi qonunni oldida hammamiz barobar emasmizmi qonunni oldida uch soat sababsiz ishga kelmasangiz ishdan bo'shatilasiz uch soat bir kelmaganda qirq ikki kun ishga kelmagan odamga mukofot berish kerakmi nima deb o'ylaysiz xotinlari ham shunaqa m maqsulo otajonova qayerda ekanlar chortoqqa ketibdilar uch to'rt kundan beri yo'qlar yo'qlarye uch to'rt kundan beri chortoqqa ketadigan odam ota onasi to'g'ri qora ota onasi bor ilohim umri uzoq bo'lsin bu baxt bu ota onani oltmishga kirayotganda ellik to'qqizga kirayotganda ota onani borligi baxt bu lekin teatr rahbariyatiga yozib ketish kerakku o'z hisobimdan manga ta'til bering deb yo'lda bir avtohalokat bo'lsa kim javob beradi man javob beraman yoki ya bo'lmasam bir noxush holat bo'lsa kim javob beradi shuning uchun ham u yoqda o'ynab yurgan odamga yo ota onasini ko'rishga ketgan odamga yo rossiyaga ketib qolgan odamga bu yerda tabil yozilsa ya'ni ish haqi yozilsa ish kuni yozilsa bizni kallamiz ketadi <laughs> a biz shunda ham qancha bularga oylik to'lab qancha mukofotlar berib sovg'alar berib ko'nglini ko'taraylik desa hattoki hozir bizni ikki ming o'n yettinchi yili ikki ming o'n yettinchi yili yigirma yettinchi sentyabrda vazirlar mahkamasini qarori chiqqan endi san'at bilan madaniyat bilan bog'liq ikki ming o'n yettinchi yil uchinchi avgustdagi e, ziyoli ijodkorlar bilan muhtaram prezidentimiz e, video selektor o'tkazdilar biz o'sha yerda qatnashdik shu shu munosabat bilan ikki ming o'n yettinchi yili e, hurmatli bosh vazirimiz ham yigirma yettinchi sentyabrda video selektor o'tkazib o'sha teatrlarga imkoniyatlar imtiyozlar berilgan shunda muqimiy teatriga to'rtta e, bepul uy berilgan uni hali biz shahar hokimligidan eski shahar hokimining paytida ola olmadik. hozir yangi shahar hokimini ham ish ko'pligi uchun hali biz bu chiqqanimiz yo'q biz buni baribir olamiz chunki vazirlar mahkamasining qarori Men bularga rahmim kelganidan shu maqsuda opam shu bir e, mushtipar ayol bo'ldi shu deb rahmim kelgandan shu uyni bittasini shunga beramiz degandim garchi bular bitta uyni hukumat tomonidan teatrni hisobidan olib e, yana bitta uy beraylik shularga to'rtta uyni yoshlar hali e, imkoniyatlar katta beryaptilar muhtaram prezidentimiz yoshlarga hali olamiz bitta uy beraylik deb tursak mana bu tuhmatlarni qilishyapti biz u uyni olamiz albatta u uyni olamiz lekin ma'ruf otajonov boshqa teatrda ham bir oy ishlay olmaydi bir oy muntazam ishga kelaolmaydi unga biz shuncha rahm qildik shuncha shafqat qildik shuncha yaxshilik qildik u faqat tuhmat bilan faqat xiyonat bilan javob berdi и xotini ham uni yoniga kirdi hozir xotinini ham ishdan bo'shatishga haqqimiz bor chunki e, nafaqaxo'r endi xotini intervyuni oxirida juda yig'lab dod deb monolog o'qiyapti u monologni kim o'rgatgan deb bir so'rasangiz u man sahnalashtirgan dildagidog' spektaklidan monolog san boshqa spektakllarda ham shunaqa manolok o'qiy olganmisan degan savol tug'iladi yoki bo'lmasam man fotima va zuhra spektaklini o'ynaganim uchun manga dilbar g'ulomova yo uy yo unvon berish kerak degan gapiga hayron qolamanki mehri bekjonovalar uchinchi kursligidayoq layli majnunda laylilari qotirib qo'ygan uchinchi kursligidayoq maqomchilar festivalini birinchi maqomchilar festivalini sakson uchinchi sakson ikkinchi yili laureati bo'lgan sakson birmi sakson ikkinchi yili uchinchi kursligidayoq zuhrani shu darajada o'ynaganki farog'at rahmatovadan keyin haqiqiy toza soprano toza bosh qahramonlarni o'ynaydigan qiz kelibdi degan nimaga ular uy olmagan nimaga zulayha boyqonova o'zbekiston xalq artisti bizda ishlagan paytida yusuf zulayhadagi roli uchun zulayha roli uchun uy berishmagan hukumat u dunyo miqyosidagi aktrisa nimaga e, masalan boyir xolmirzayev davlat Bolalar bolalariyu yoki bo'lmasam o'sha boshqa taqdir spektakllari uchun hamid to'xtayevni yusupi uchun e, uy berilmagan nimaga abdushoir salimovni tohir uchun uy berilmagan nimaga nasiddin rustamovni toshkentliklar spektakldagi roli uchun turg'unbek nazarov gulva navro'zdagi navro'z roli uchun uy berilmaganu bir ming to'qqiz yuz to'qson uchinchi yil o'ynalgan fotima va zuhra spektaklini fotima roliga bu kishiga to'qson to'qqizinchi yil uy berilganmish qani bu yerda mantiq bu o'zini narxini oshirish bu zulayho boyxonova mehri va gulchehra nosirovalar muqimiy teatrini haqiqiy yuzi bo'lgan yana boshqalari agar nomini aytmayotgan bo'lsam xafa bo'lishmasin haqiqiy yuzi bo'lgan muqimiy teatrga obro' keltirgan o'sha maqsuda otajonova tengdoshlari bu bularni oldida ikkinchi darajali rollarni o'ynaydigan normal aktrisa lekin Mehribekjonova, bekjonova boyxonova gulchehra nosirovalar boshqa teatrlar bizda qani endi shunaqangi aktrisalarimiz bo'lsa degan havas qilgan o'z davrida yoshligidagi teatri героиняlari bo'lgan yana boshqa tuhmat e, ig'vo gaplar gapirilgan man yana qaytarib qaytarib e, aytamanki man nima gapirayotgan bo'lsam xudoni oldida o'zbekiston konstitutsiyasini oldida qonunchiligi oldida javob berganim uchun gapiryapman bu gaplarni yana bir marta o'sha e, prokuraturaga qarshi sudga qarshi davlatimizga qarshi madaniyat vazirligiga qarshi muqimiy teatriga qarshi yoki bo'lmasam madaniyat vaziriga qarshi mirza azizov shaniga qarshi ma'ruf otajonov bilan maqsuda otajonovani bo'xtonlariga ishonib bizni haqorat qilayotganlar bizga tosh otayotganlar bilib qo'yingki avval tahlil qilib keyin gapiring avval ikkinchi tomonni ham eshitib o'sha feruz muhammadga ham man shuni istardimki haqiqiy bloger haqiqiy jurnalist professional jahon miqyosidagi bloger jahon miqyosidagi jurnalist bo'laman desangiz xudoni oldida burchingizni biling birinchi burchingiz ezgulikka xizmat qilish haqiqatga xizmat qilish aql odobga adolatga xizmat qilish demokratiya degani muhtaram prezidentimiz tomonlaridan demokratik jarayonlarni e, kuchaytiraylik e, adolat qaror topsin degan gaplarni ko'p bizga uqtiryaptilar demokratiya degani shallaqlik emas demokratiya degani birovga tuhmat emas demokratiya degani xohlagan gapimni gapiraveraman nohaq bo'lsam ham xohlagan ishimni qilaveraman xohlagan joyimda xohlagan e, ishimni qilib xalqni aqlidan ozdirib boshqa yo'lga boshlayman boshlaymande bu vatanga xiyonat bu terrorizm bilan barobar manfur ishdir shuning uchun agar man hali bu yuzdan birini gapirdim bor haqiqatni gapirsam binolar qulab kul tushishi mumkin hurmatli yuzlab nohaq kommentariya berib bizni haqorat qilgan odamlar esingizni yig'ishtirib oling esingiz borligida ezgulikka xizmat qiling haqiqatga xizmat qiling aql odobga kelajagimizga xizmat qiling siz shunaqa deb tursangiz siz qoyinllarni qo'llab quvvatlab tursangiz firibgarlarni qo'llab quvvatlab tursangiz sizdan tug'ilgan farzand kim bo'ladi vatanimiz inqirozga yuz tutadiku yaxshi ham million million emassizlar xudo asrasin sizlardan Men e, so'zimni oxirida shuni aytmoqchi edimki ma'ruf otajonov bilan maqsuda otajonovaga haliyam soddadil xalqimizni bir necha kunlar davomida shuncha chalkashliklarga olib keldinglar soddadil xalqimizni e, kimlargadir g'azabini oshirdinglar davlatga sudga prokuraturaga o'sha sizlarga ko'chada qolganinglarda uyini berib turgan odamlarga nisbatan g'azabini oshirdinglar madaniyat vazirligiga nisbatan muqimiy teatriga nisbatan bizga nisbatan g'azabini oshirib bizni haqorat qilishgacha majburladinglar bor mahoratinglarni ko'rsatdinglar haliyyam tavba qilsalaring bo'ladi haliyam xudodan so'ranglar tavba qilinglar baxtsizliklaringlarni birovlarni orqasidan ko'rmanglar hukumat davlat teatr sizlarga hamma yaxshiligni qilib bo'ldi lekin sizlar xiyonat bilan javob e, berdinglar xiyonatkor odamlarni hech qachon ishi yaxshi bo'lgan emas man dil xalqimizga aytmoqchi edimki biz hamma vaqt sizlarni oldingizda boshimizni egamiz sizlar unday odam emassizlar sizlar bu ikkita san'atkor rolini vazifasini juda yam ustalik bilan judayam mohirlik bilan ijro etgani uchun sizlar ularga ishondingiz va bizni hukumatimizga malomatlar qildingiz mana endi haqiqatni bildingiz man buni yana qaytarib aytaman xudoni oldida ham konstitutsiyani oldida ham xalqimizni oldida ham bor bilgan aniq faktlar bilan gapiryapman mana hujjatlar turibdi xohlagan payt kelsalaringiz ko'rsatishi mumkin iltimos iltimos bundan keyin bir tomonlama intervyularga bir tomonlama suhbatlarga bir tomonlama gaplarga quloq solmang xalqimizda ota bobolarimizdan qolgan bir maqol bor yetti o'lchab bir keskin degan shuning uchun ham ikkinchi tomonni ham eshitib bu o'zi nima ish qilgan ekan nimaga oltmish yoshida ko'chada qolyapti nimaga oltmish yoshida bunaqa qilyapti deb bir o'ylab ko'ringlar biz ham o'zimizdan o'zimiz özümüz, o'zbekiston xalq artisti xalqaro chingiz aytmatov nomidagi mukofot laureati akademik bo'lib qolganimiz yo'q man o'qishga kelganimda otam vafot etib bo'lgan edilar onam beshinchi kursda o'qiyotganda vafot etganlar biz nimaga erishgan bo'lsak halol mehnatimiz bilan mana shu turmush o'rtog'im tojibar azizova bilan birgalikda er xotin qo'sh ho'kiz bo'lib san'atga xalqqa hukumatga vatanimizga davlatimizga halol xizmat qilib erishganmiz halollikda gap katta yana bir, bir e, tuhmat intervyular chiqadigan bo'lsa man hali yuzdan birini gapirdim xolos vaqtida etaginglarni yopinglar hurmatli otajonovlar sulolasi oilasi xalqdan xudodan kechirim so'ranglar iltimos sizlardan haliyam kechmas haliyam kechmas sog' bo'linglar